choy dasturxonida nimalar bor bugun shir choy menyusida judayam shirin bo'lgan hamda tez hamda oson pishadigan sardakli tiftel. siz menga sog'lom keraksiz bu juda eski kasallik ancha o'tkazib yuborilgan kambag'allikdan badavlat xonim oh. darajasiga yetgan ayollar haqida bugungi lavhamiz esa aynan o'zlari qiyinchiliklarni yengib o'tib oyoqqa turgan yulduzlar haqida bolajonlarimiz kechirim so'rashni uzr aytishni o'rganing bolalar kechirim so'rash o'rniga o'zini oqlay boshlaydi uy bekalari hech kim xalaq bermaydi tomosha qiling. uy bekalari ham o'zining shaxsiy va madaniy ehtiyojlarini qondirish huquqiga ega voy otabek idish tovonni yeb bo'lmaydiku nima deganiz bu ikki ming o'n to'qqizinchi yil o'n to'qqizinchi noyabr bu kun tarixiy kundir bugun soat yettiyu o'ttizda xonadoningizda e'tiboringizda bo'layotganligimizdan behad mamnunmiz assalomu alaykum bu har doimgidek shir choy yoqimli tong xayrli kun va qadrli boshlovchilar bilan birga assalomu alaykum bugun shir choy dasturxonida nimalar bor kuzatsangiz bilib olasiz kelib qoling ko'rib qoling bugun mtvni ko'rganlar darmonda ko'rmaganlar armonda xullas dasturimizda bir biridan foydali yoqimli mazali va yana aytsam ha muxlisa tinchlikmi <laughs> xuddi tadbirkor savdogarlarga o'xshab reklama qilyapsiz A nima? tadbirkor bo'lgim kelib qoldi bugun 19 noyabr tadbirkor ayollar kuni ekan ha qarang a bilmagan ekanmiz men bugun sovg'a kutgandim sizdan sovg'a olib kelasizmi deb o'ylagandim tadbirkor ayollar kunida sizga sovg'a otabek so, yo'q axir bugun <laughs> xalqaro erkaklar <laughs> kuni bayramku ochig'i otabek bu bayram haqida umuman bilmasdim hmm. Yo, rostdan men uh, lekin har doim mana shu kun tarixi bilan bog'liq bo'lgan ma'lumotlarni o'qib boraman kuzatib boraman lekin erkaklar kuni ekanligini bilmasdim bugun 19 hmm. noyabr shisha uh, ishlab chiqaruvchilar kuni ekan men ularni kasb bayrami endi otabekka umuman taalluqli emas deb o'ylagandim mayli bayram bilan o'zimni o'zim tabriklay qolaman yo'q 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 unaqasi ketmaydi otabek sizni qolaversa uh, butun erkaklarni biz bugungi bayram bilan tabriklaymiz hmm. hamma hamma ayollar nomidan bugun sizni bayramingiz ekan qadrli yurtdoshlar har qanday yutuqqa erishish va har qanday sharafli vazifani bajarish uchun inson eng avvalo sog'lom salomat bo'lishi kerak ayniqsa janoblarimiz to'g'ri aytishadiyu siz menga sog'lom keraksiz deb janoblar uchun hurmatli janoblar xalqaro erkaklar kuni bilan o'zimni va sizlarni tabriklayman erkaklar va salomatlik mavzusidagi ayrim qiziqarli ma'lumotlarni sovg'a sifatida qabul qiling bizning xalqimizda erkaklar bu borada bir nechta toifaga bo'linadi birinchi toifadagi erkaklar doimiy ravishda o'z salomatliklari haqida qayg'uradilar va muntazam shifokor nazoratida bo'ladilar ikkinchi toifadagi erkaklar o'z sog'lig'lariga loqayd qaraydilar va odatda kasalliklar avjiga chiqqanda yoki o'tib ketganda davo lanadilar 3 toifadagilar tibbiyot borasida aniq davolanish tartibiga amal qilmaydigan erkaklardir ular shifokorlarga ko'ringanlari bilan ko'rsatmalarga amal qilmaydilar 4 toifadagi erkaklar ko'riklar va ko'rsatmalardan xoli ravishda o'zlarini o'zlari davolashga harakat qiladigan janoblardir odatda janoblar xonimlarga qaraganda o'z salomatliklariga befarq bo'ladilar bu borada psixologlarimiz ayollar o'z turmush o'rtoqlarining sog'liqlariga e'tiborliroq bo'lishni tavsiya qiladilar dunyo shifokorlari aniqlashicha erkaklar ayollarga nisbatan eng ko'p chalinadigan kasalliklar bular yurak kasalliklari alkogolizm autizm qandli diabet gripp va ruhiy stresslar bu kasalliklar erkaklarning nafaqat jismoniy xarakteristikasi balki fe'l atvoriga ham bog'liqdir umuman kasal bo'lmaydigan inson yo'q shunday bo'lsada hurmatli janoblar o'zingizni yaqinlaringiz va oilangiz uchun asrang biz haqiqatdan ham yaqinlarimizga sog'lom kerakmiz azizlar siz yorqin lahzalarga boy bo'lgan shir choy dasturini tomosha qilyapsiz barchangizga yaxshi kayfiyat tilab qolamiz hayotimizning yana bir yangi kuni muborak bo'lsin bu kundan kutganlarimizvoy Xos, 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 xos. uz uzr uzr ha, ha muxlisaxon mm -hmm. hamma sizga qo'ng'iroq qiladi hammaga keraksiza yo'q jo unaqa demang otabek odami hijolat qilib o'zi telefonni olib kirishim kerak emas edi ovozni ham o'chirish esimdan -ha chiqqan ekan eslang bir paytlar piyoda yurib bekatdan bekatga arang ikkita gummani zo'rg'a sotib olishga imkoniyatingiz bo'lardi otabek nimasi bu ko'rsatuvda shunaqa gaplar gapiriladimi o'zimga aytsangiz bo'lardiyu yo. yo, haqiqat yo'q endi yo, haqiqat to'g'risi uyalmayman bundan inson mehnat bilan qiyinchilik bilan erishadi bu kunlarga lekin Ked... dapdurustdan tomoshabin oldida yo mana ko'ryapsizmi muxlisla mehnat insonni ulug'lash haqida so'zlashmoqchiman to'g'ri aytasiz unda bilasizmi mm xonimlar -hmm. uchun sahifasida bugun noodatiy bir mavzu haqida gaplashamiz ya'ni mm -hmm. kambag'allikdan badavlat xonim darajasiga yetgan ayollar haqida a darvoqo otabek men shu kunlarda mm -hmm. bitta zo'r kitob o'qiyapman sizga ham tavsiya qilaman berib turishim mumkin op milliarder xonimni iztiroblari xullas mana shular haqida gaplashamiz ana bu haqiqiy motivatsiya <imitimus> badavlat ayolni ko'rsak turmush o'rtog'i yoki oilasi ta'minlayapti deymiz uni ustiga u dunyoga tanilgan mashhurlik bo'lsa aniq tanish bilish orqali bunga erishgan hisoblaymiz bugungi lavhamiz esa aynan o'zlari qiyinchiliklarni yengib o'tib oyoqqa turgan yulduzlar haqida aslini olganda ayollarimiz orasida kambag'allikdan badavlat xonimga aylanganlar ko'p uchraydi bugungi lavhamizda dunyo mamlakatlaridagi bir nechta qahramonlarni tanlab oldik demi Moore, amerikalik aktrisa va bir nechta qo'shiqlar muallifi uning otasi bolaligida tashlab ketgan onasi tamaki mahsulotlariga ruju qo'ygan ayol edi va u ichkilikka berilgan inson bilan oila quradi qizaloqqa hech kim e'tibor bermaydi shuningdek demi mur ko'zlaridagi tug'ma nuqson tufayli ko'p qiynalar edi o'gay otasi o'z joniga qasd qiladi va onasining qarzlarini to'lash uchun demi 16 yoshda maktabni tashlaydi va ishlay boshlaydi avvaliga model sifatida so'ng kino va musiqa sohasida o'zini sinab ko'radi va yulduzga aylanadi sara Jessica parker amerikalik aktrisa prodyuser va dizayner u oilada sakkizinchi farzand edi yetishmovchilik sabab sara bolaligidan o'z akalari va opalari bilan ko'chada duch kelgan ishni qilib ketavergan biroq saraning qiziqishlari onasini e'tiborini tortdi va og'ir sharoitda elektr toki yo'q uyda yashasa ham pul to'plab uni musiqa va raqs maktabiga berdi shu sababdan Jessica parker bugun taniqli aktrisa va prodyuser darajasiga ko'tarildi madonna amerikalik pop qirolichasi madonna kam ta'minlangan katta oilada ulg'aygan onasi dunyodan ko'z yumganidan so'ng otasi boshqa ayolga uylangan afsuski bolalar ota ona mehrisiz e'tiborisiz katta bo'lganlar oilada pul juda ham ehtiyotkorlik bilan sarflangan va yangi kiyim kechak sotib olinmagan madonna kun davomida o'gay giyohvand akalari va onasi tomonidan kamsitilgan oqibatda u maktabni bitirgach nyu york shahriga qochib ketgan va raqs guruhlarida ishlab pul topa boshlagan vaqti kelib u pop qirollichasiga aylangan viktoriya boni rossiyalik model teleboshlovchi va bloger u ikki yoshida otasidan ayriladi so'ng oilasi bilan moskvaga ko'chib kelishadi bu yerda haqiqiy qiyinchiliklar boshlanadi u oilasi bilan kichkina tashlandiq suvarak ki xonada yashagan deyarli ovqatlanishmagan bir juft qishki oyoq kiyimni butun oila almashib kiyishgan u ulg'ayib o'z kuchi bilan universitetga o'qishga kiradi va a'lo natijalar bilan tamomlaydi uning bugungi karyerasiga havas qiluvchilar ko'p Анна sedakova россиялик mashhur Хонанда. uning ota onasi u kichkina qisaloqligida ajrashib ketishgan u hatto oxirgi marotaba qachon baxtli oila bo'lib birga ovqatlanishganini ham eslolmaydi tabiiyki uch kishilik odamni boqish uchun annaning onasi tinmay ishlar edi onasiga tezroq yordam qo'lini uzatish maqsadida anna 16 yoshida o'zini boshlovchi va model o'rnida sinab ko'radi va izlanishlar oqibatida mashhur xonandaga aylanadi anita Tsoy, rossiyalik mashhur xonanda oilada qiz farzand ya'ni anita tug'ilishi haqida xabar eshitgan otasi shu zahotidayoq oilasini tark etdi onasining yelkasiga tushgan og'irlik ularni ancha qiynab qo'ygan Maosha esa hech narsaga yetmas edi ammo bu qiyinchiliklarga qaramay ona o'z farzandi uchun sharoit yaratishga harakat qilgan anita mashaqqatlar bilan musiqa maktabini bitirdi o'zining debyut albomini chiqarish uchun esa u savdo sotiq bilan shug'ullangan hozirgi kunda anita soy eng talabgir xonandalardan biri joan Rowling, buyuk britaniyaning eng nufuzli ayoli unvoniga sazovor bo'lgan taniqli yozuvchi Joan bolalikdan ko'p qiynalmagan biroq ulg'aygandan so'ng uning otasi vafot etdi u turmushidan ajrashdi ana endi kambag'allik boshlandi bolalarni va o'zini boqish uchun arzimagan maosh uchun ko'p joyda ishlaydi ijtimoiy nafaqalar hisobiga kun ko'radi u garri potter haqidagi kitoblarni yozganidan so'ng yaxshigina pul ishlab oladi qisqa vaqt ichida u milliarder xonimga aylanadi umuman bunday ro'yxatni ko'p davom ettirish mumkin e'tibor qaratadigan bo'lsak ayollar hayotiy vaziyatlar qarshisida qay darajada jasoratli va irodali ekanligini bilish mumkin xulosa o'rnida aytishimiz mumkinki agar inson haqiqatan ham nimanidir xohlasa oldiga maqsad qo'yib bunga harakat qilsa u albatta erishadi oldinga intilishda davom eting do'stlar ha biz keyingi lavhamiz qahramonlarini aynan yurtdoshlarimiz orasidan tanlaymiz kuzatishda davom eting talqonni yeb muxlislarni suvga yuborish kerak ekanda hamkasbim yaxshiyu lekin ba'zida judayam imillaydilar sizmi nima otabek eshitib qoldim nea meni yomonlab o'tiribsiz yomonlayotganim yo'q shunchaki hazillashdim muxlis talqon suvga yuborish kerak nimadirlar ha ho'p hazillashdim bo'ldi muxlisa shu ham endi bahonada otabek oundan ko'ra uzr. uzr uzrmana yaxshiyam uzr so'rashni bilarkansiz mana shu uzriz hamma narsani yuvib ketishi mumkin Af eting meni kechiringde undan ko'ra kechiring yaxshi yaxshiyamki bolaligimda menga kechirim so'rashni o'rgatishgan mana hozir asqotyapti otabek hozir aytdingiz bolaligimda kechirim so'rashni o'rgatishgan deb to'g'risi ko'pchilik ham kechirim so'rashni bilmaydi shaxsan o'zim bu man uchun juda ham qiyin shunday ekan bolalikdan bolajonlarimiz kechirim so'rashni uzr aytishni o'rganing hech qayeringiz kamayib qolmaydi har kim xato qilishi mumkin lekin har kim ham xatolardan pushaymon bo'lavermaydi pushaymonlik tuyg'usini bolalikdan shakllantirish mumkin biroq kechirim so'rashnichi biz bolalikdan bunga e'tibor qaratavermaymiz shu sababdan bolalar kechirim so'rash o'rniga o'zini oqlay boshlaydi bu borada bugungi kun psixologlari turli fikrlarni bildiradilar birinchi fikr insonda kechirim so'rash oliy tushuncha sifatida saqlanib qolsin odatda bolalarga boshqa takrorlamayman deyishni o'rgatish kerak kechirim so'rash bu ishni qayta qilish mumkin degan ma'noni yuzaga keltirishi mumkin ikkinchi fikr kechirim so'rashni o'rgatish zarur biroq bolalarga shu bilan birga kechirim so'raydigan ish qilmaslikni ham o'rgatishga harakat qilish kerak hamma gap mana shu so'zning mohiyatini tushunishda uchinchi fikr insonga g'ururni jilovlashni o'rgatish kerak shunda u zarur paytda kechirim ham so'raydi zarur paytda bo'ysunadi zarur paytda o'zgalar manfaatini himoya qiladi umuman insondagi psixologik jarayonlar ba'zida bir birini inkor etishi mumkin shu sababdan ruh olimlari tomonidan turli qarashlar o'rtaga tashlanadi hammasini umumlashtirib shuni aytish mumkinki inson har bir xatti harakatiga va qilmishlariga o'zi javobgar bu kimnidir ranjitib qo'yishi mumkin kechirim so'rashdan oldin kechirim so'r so'raydigan ish qilmaslikka harakat qilish kerak Mabodo bilmasdan kimnidir ranjitadigan ish qilsak albatta kechirim so'rashimiz kerak bir og'iz uzr so'rash ba'zan katta ko'ngilsizliklarni bartaraf etadi ba'zan insonning qadrini belgilaydi hurmatli ota onalar bu boradagi mas'uliyat yana sizlarda Oylamizki, bolajonlarimiz bu lavhadan o'zlariga kerakli xulosa chiqarishadi albatta aziz bolajonlar siz yaxshi bola bo'ling quloqsiz bola bo'lmang otabek sizga ko'proq rasmga tushish yoqadimi yoki rasmga olish hop ikkalasi ham yaxshi ko'proq rasmga tushish ko'proq bilinadi o'zi doim selfi qilib yurasizu sizchi xuddi selfi a tushmaydigandek gapiri yo'q ochig'i men to'g'ri selfi qilishni bilmayman otabek agar e'tibor bergan bo'lsangiz menda selfilar yo'q Hmm. Rosta yo'q e'tibor berib ko'ring lekin bizni muxlislarimiz ham sizga o'xshab rasmga tushishni judayam yaxshi ko'rishar ekan, buni bizni fotoapparatimizga kelayotgan suratlardan bilish qiyin emas muxlislar to'g'ri aytasiz shu fotoapparat sizu bizni muxlislarimiz bilan yanada yaqinroq qilmoqda albatta chunki suratlarni adog'i ko'rinmayapti qadrli muxlislar ular judayam ko'p judayam ko'p hammasi bir biridan chiroyli va mana shular orasidan g'olibni topish ham qiyin lekin biz bugun bugungi g'oliblar bilan tanishamiz <muchilishat> marhamat assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar efirda har doimgidek siz sahifa bolalar foto paradi sahifasi bugungi foto fotoapparatda kim g'olib bo'lar ekan deb qiziqayotganlar ekran qarshisidan uzoqlashmang bir necha daqiqalardan so'ng o'zingiz bilib olasiz bugungi foto paradimizning beshinchi o'rinida shukronaxon to'rtinchi pog'onasida zafar sadriddinov uchinchi o'rinda shiringina qizaloq shahrizoda ukkinchi pog'onada opa singillar sabrina va mehrangiz bo'ldi bugungi foto paradimizning mutloq g'olibi va eng ko'p ovoz to'plagan ishtirokchi zahro va xushludbek aka singillar egallashdi g'alaba muborak bo'lsin aziz bolajonlar aziz tomoshabinlar, agar sizda ham foto fotoparadd ishtirok etish istagi tug'ilgan bo'lsa ekraningizda ko'rsatilgan Shirchoy muxlis telegram sahifamizga bir biridan ajoyib bo'lgan foto suratlar ketma ketligini yuboring har doimgidek biz sizdan kutib qolamiz chirchoy dasturi davom etmoqda bizni endigina tomosha qilishga kirishgan barcha yurtdoshlarimizga a'lo kayfiyat tilab qolamiz azizlar bugun 19 noyabr haftaning esa seshanba kuni ko'rsatuvimiz esa xuddi kimyoviy moddalardek tobora rang barang tus olib bormoqda qaranga zo'r o'xshatishlar topasiz otabek kimyoviy moddalar sizga qarang. bu kunga mos bo'lgan kun tarixi haqidagi tafsilotlar bor ma'lumotlar bugun aynan rus kimyogari Mikhail lomonosov tavallud topgan kun ekan menda ham shunday ma'lumot bor bugun hindistonning atoqli vaziri arbobi indira gandini ham tug'ilgan kuni oho demak bizga yaqin bo'lgan bizga do'st bo'lgan millatlar mana shunday ajoyib bir shodiyonalarni nishonlashayotgan ekan eng muhimi har birimizga faxrli va unumli umr kechirish nasib etsin deymiz qadrli hurmatli uy bekalari sa aytgancha kechagi premyeraga bordigizmi otabek hozir shoshmay turing uy bekalari aziz dugonajonlar toshent otabek bu nima qilganiz nima xullas ekraningiz yoniga yaqinroq keling. bo'lmasa bizga xalaqit berishadi mana shunaqa qilib mayli bo'pti hop xalaqit bermaymiz nimaga sahifa edi uy bekalari uchun sahifasi uy bekalari hech kim xalaqit bermaydi tomosha qiling e'tibor bilan uy bekalarining kundaligi haqida gap ketganda uy ro'zg'or ishlari farzand tarbiyasi pishir quydir mehmonlarni kutib olish kabi yumushlar ko'z oldimizga keladi lekin uy bekalari ham o'zining shaxsiy va madaniy ehtiyojlarini qondirish huquqiga ega qolaversa farzand tarbiyasiga mas'ul onalar serqirra bo'lishi lozim buning uchun hurmatli uy bekalari kundalik vazifalaringizni kengaytirishga harakat qiling va bu borada sizga atalgan bir nechta tavsiyalarimiz bor demak quloq tuting birinchi tavsiya farzandlaringiz va umr yo'ldoshingiz bilan birga sayrga chiqib turing bu oilaviy munosabatlar mustahkamlanishi uchun xizmat qiladi va insonning ruhiy olami yanada yorug'lashadi jozibangiz va go'zalligingizni saqlab qolishga harakat qiling buning uchun go'zallik salonlarini yo'qlab turing uy sharoitida bo'lsa ham jismoniy mashqlar bajaring va urfdagi liboslar haqida xabardor bo'ling shu orqali siz doimo turmush o'rtog'ingiz e'tiborida bo'lasiz farzandlaringiz ham sizdan faqat boshlashadi uchinchi tavsiya o'z intellektingizni yo'qotib qo'ymang zamonga mos adabiyotlardan matbuotdan va internetdan foydalanishga harakat qiling hech bo'lmaganda televideniya orqali o'z qarashlaringizni yangilab turing shunda siz asosan ko'chada faoliyat yuritayotgan turmush o'rtog'ingiz va farzandlaringiz bilan bemalol suhbatlasha olasiz sizdagi pozitsiya hurmat va ishonchni ta'minlashi mumkin to'rtinchi tavsiya madaniy ko'ngilochar jarayonlardan ayroq qolib ketmang konsertlar film tomoshalari spektakllar va istirok bog'lariga borib turing rang baranglik hayotingizni mazmunan boyitadi bugunchalik shu vazifalarni ilindik siz hayotdagi maqomingizni ko'tarishga intiling e'tibor bering uy ro'zg'or va zamonaviy tashqi muhit tarozi pallalarini teng egallasin assalomu alaykum bugun sizlar <laughs> bilan men malika bugun shir <laughs> choy <laughs> menyusida judayam shirin bo'lgan hamda tez hamda oson pishadigan sardakli tiftel tayyorlab o'tamiz man sizlarga tushuntirib o'taman qiyma qirg'ichdan chiqarib olingan piyoz kartoshka ozgina guruch parxezniy guruch tomat smetana hamda tuxum kerak bo'ladi birinchi ishimizni kartoshkamizni qaynatib olishdan boshlaymiz biz uchun kerak bo'ladigan idishimizni olib olamiz bizaga ko'kmari qozonlari kerak bo'ladi sifatli juda ham yaxshi hamda xonadoninglarda ishlatib ko'rishingizni tavsiya qilaman mana kartoshkalarimizni to'g'rab oldim endi qozonlarimizga solamiz ko'kmari qozonlarni qopqog'ini yopib kartoshkamiz pishguncha qaynatib qo'yamiz o'rta olovda endi ishimizni kichkina tiftelchalar qilib olishdan boshlaymiz qiymaga qirg'ichdan chiqarib olingan piyoz solamiz bir dona piyoz bitta tuxumni chaqib oldik mana solib qo'ydim ozgina qizilcha kashnich urug'ini maydalangani tabga ko'ra tuz solamiz endi bir xil qilib dumaloq sharikchalar qilib yasab olamiz bu ovqat juda judayam tez hamda oson pishadigan ovqatlarimizdan farzandlarimiz juda judayam sevib iste'mol qilishadi albatta xonadoningizda tayyorlab ko'rishinglarni tavsiya qilaman mana tayyor qilib oldik endi tiftalarimizni tovomizga yog' quyib qovurib olamiz mana tovomizga yog' quyib oldik endi tiftilarimizni solib qovurib olamiz qovurib oldik endi ikki qoshiq tomatimizni solib yog'da qovuramiz ozgina tuz solamiz endi ozgina tuz solamiz mana suvimizni solib oldik endi tiftellarimizni tomatniy suvimizni ustidan quyamiz oldik endi 15-20 daqiqaga qopqog'ini yopib tovalarimizni ko'kmara tovalari mana tiftelarimiz pishdi endi smetanamizni quyib olamiz bir xil qilib aralashtirib oldik endi qopqog'ini yopib 10 daqiqaga dimlab qo'yamiz yuragimiz ham pishdi mana suvni to'kib tashlaymiz endi yaxshilab ezib olamiz mana pishirib oldik kokletlarimiz pishdi chiroyli qilib idishimizga solib chiqamiz mana tiftelarimizni solib oldik xohishga ko'ra bezatib chiqamiz mana taomimiz tayyor bo'ldi barcha ayollarimizni, uy bekalarimizni uylarida tayyorlab ko'rishlarini tavsiya qilaman hammangizga yoqimli ishtaha tilab qolaman nima bo'ldi robiy ulug'bek halikov qachon konsert berar ekan kim ulug'bek halikov tanimayman ulug'bek haliqovni tanimaysanmi yo'q tanimayman sen o'zi kimlarni taniysan sherzodbekni taniyman yorqinxojon marovni taniyman va hattoki o'z ijodini to'xtatgan dalyerni ham taniyman mayli hech qisi yo'q sen tanimasang ham odamlar tanishadi buni hozir lavha davomida bilib olamiz qani boshladik yo'q tanimayman taniyman kim ui ismlarini bilmayman ulug'bek xoliqov adashmasam ulug'bek xuliqov yoor mirzajonovmi sarvar kobul nima edi' ulug'bek halikov u anaqa. ulug'bek haliqov ulug'bek xoliqov ulug'bek Ha, ulug'bek xoliqov taniyman ismini bilmayman yoqubjon menimcha по bu artistmi y buni tanimadim lekin yorqinxo'ja umarov Tanima, ashulalarini eshitganman yorqinxo'ja umarov bu anaqa yangi chiqqan hozir esimda bu ano, I love you anavi alabatadi esimda Ha bu nimayu yoqibxo'jayuitasi bilmasangiz yo'q rahmat bu yorqinxo'ja umarov E yorqin umarov yorqinxo'ja umarov yorqinxo'ja umarov yorqinxo yorqin xo'ja sherzodbek bu sherzodbek bu sherbek tanimadim bu tanimadimi kim edi bu sherzodmi sherzoddeadi bu anaqa haligi tohir sodiqov duetda оtkaz degan bola borediu oti nima edin sherzod bu nima edi yo'q smsga kelomadi bularni ham so u daler bo buni ham tanimadim tanimayman daler yo daler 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 daleraz вообще tanimayman robiya sen to'g'ri taxmin qilsan, ulug'bek xolikovni ko'pchilik taniy ekan albatta hatto bugun u g'olib bo'ldi siz esa instagram sahifamizga obuna bo'ling va shirchayda qoling aziz yurtdoshlar biz shirchoy choy dasturxonidagi nozi ne'matlardan ulashib bo'ldik faqat bugungisini unutmang siz har kun mehmondorchilikdasiz bizning ishtiyoqimiz va izlanishlarimiz azizlar siz uchun azizlar yaxshi kunlarda yorug' yuz bilan yana mtvda ko'rishguncha omon bo'ling